bana soru kılışardı çünkü bana şu restoranda cino tadır etilgen. Tamam kaldı ne koyu. İlahim işimizde çıvan demişti. İlahim sile işimiz. Fark edin. Bana da Uzbek kinoları fotoaparat ki telefon ki alın yaptı mı yok elbette. Dostlar, o kino bilen tiyatrını ortasında en asası farklardan biri şuna ibaret ki tiyatrda kinodaki krupni plan yok. İnsan tatilge kelganlar. Lekin shunda ham biz ishlatyapmiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mistro TV TV kanaliga va Toshkent shahriga xush kelibsizlar. Hozirda biz Ofitser 55 adashmiz, to'g'rimi? Ofitser 55 serialini filmkasidamiz. Demak, bu yerda hozir ikkita oper xodimi mana so'roq qilishadi, chunki mana shu restoranda jinoyat sodir etilgan. Ushbu restoranda menjerman. Hozir esa filmkani boshlaymiz. Real filmkani birgalikda tomosha qilamiz. Like qo'yish esdan chiqmasin. Demak, ko'rishni davom ettiramiz. Endi odamga o'xshading. O'xshading. Ajala. Seriya 9364B dubladin. Ajala. Albatta, har qanday hamkorlikka tayyormiz, faqat bitta muammo bor. Buni oldin qidiruv bo'libdan boshqa yigitga kelishgan, biz ancha so'roq qilishgan, qiynashgan, hamma biz pokazaniyalar berganmiz, lekin sizlar hozir boshqatdan kelib shu ishni qilyapsizlar, tinchlik. Bizning bo'limimiz bitta, faqat biz og'ir artilleriya. Ha, shunaqami? Kechirasiz, mana og'ir artilleriya, bu mana klientlarim, ular ichkarida ancha kutib qolishdi, men ketsam maylimi? Unda salomat bo'linglar. Ularim sizga ishni tushmasin. Tamam kaldı ne koyu. İlahim işimize çıkmasın işte. Yes. Yes bro. Он классную фразу сказал просто. Фразу запомнили? Да, да, да. Запомните. Илоим слеги ишимиз чыкмасын деген. Да, рост. Прям волжамызга карап. Да, довольно карап туруш. А что я должен сказать? Рахмат деп турыйлы. Bu da tamam çekti. Ben o şekilde hamkes ben geldim. Bu işim değil bizim zaten bitirmeydi orada. Bu da ne? Bu Donyar mı yok az var? Bir şey de. Donyar есть. Нет, мы же еще поговорили. Она... Да. Вот как раз, вот отсюда начали. Ko'zdan kechirishganda ichida zaharli moddalar qoldig'i bor ichimlik idishi topilgan. Fotosuratni ko'ring. Yangi fotografiya ko'rsatdim. Ha. Tamaka Miliyev ushbu kinoni rejissyori. Tamaka ko'rsatdim. Qanday yaxshi. Mana. Ochiq. Nima haqida kino faqat? Aslincha spoilerni. Spoilerni uchinchi chiqadi. Film programma bo'ladi. Jinoyat qidiruv xodimlari. Okay. Мы показываем, как работает структура. Система. Типа убойная сила, что ли? Нет, не убойная сила. А что? Они не улицы разбитых фонарей. Нет, да? Нет, это немножко посерьезнее. Это улица узбекских разбитых фонарей? Нет. Это многосерийный сериал. А у нас 10-серийный художественный фильм. Нет, ну «Убойная сила» тоже, помните, была в Америке, когда они тоже 10 серий снимали? Да, да, да. Нет, у нас немножко более такой сокращенная версия. Вот, и более художественная.
Офицер, я так понимаю, девушка, да? Нет, у нас... Главный. Нет, у нас Джамшид Азад. Вот он наш офицер, 55. А это его напарник. Где будет набор? Никита получил. Они напарники. Им привет. Они напарники, они входят в кадр проверка. Вдвоем себя просто сейчас. Серия 8 по сюжету у нас. Где они меняются парами. А, все понятно. Потому что? Потому что какие-то неразберихи происходят. Происходят внутри управления. А это именно? Это уже не спойлер. Это спойлер. Но вы даете. Я уже по иронии уже. Хорошо, значит, ждем. А, кстати, когда будет сериал? Сейчас еще полтора месяца будут съемки у нас. Так. Потом монтаж, потом звук, потом музыка. Ну, и результат когда? В этом году. Планируем в этом году, в конце. Вообще расплывчатый ответ. Кадровые гостар, куда хвалится выше по сериалу на Елле Ахаргича Альбата Тамша. Теперь мы будем еще следующий сериал. Мархамат. Жная Джойна, Козаки Чичкенгэ, Ичиде, Ильщичи, Захарина. Так, стоп, давайте сделаем, стоп, Дима же в кадре, где он? А? Сам не берешь, что ты тупый, гуэр, да? База, да? Право. Это же Киги Салон. Вот это я мог представить. Мана Шунда. Мана Мча, финальный эпизод, не Гина? Нет, сами вместе, сами. Да. Ох, она сидит, все, усилял, смотри, как бы. Офицер 55. Студент, она табуляет. Дубляж более интернет-платформы. Офицер 55. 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 Hamisha kuchu g'ayratda mana shunday shijoat bilan ishlashdan charchamang. Siz uchun hamma uchun qiziqarli videolaringiz ko'p. Rahmat. Bizning kanaliga obuna bo'ling, sizga g'ayrat. G'ayrat degan nima aytaman? Hamisha G'ayrat Ivanovich va var Qadirli dostlar, filmga jarayonni tomosha qilishni davom etamiz. Demak, do'stlar, men aytib o'tmoqchi edim, hozirgi kameraga e'tibor beringlar. Ba'zi chet mana nima o'zbek kinolari fotoapparatga, telefonga olinyaptimi? Yo'q, albatta. Professional kameraga, Ari degan kameraga. Bunday kameralar Gollivudda ishlatiladi. Ko'rsatmaymiz, biroq mana. Mexanik alohida ko'rsating. Mana. Ari kameralar. Bu professional kino kamera bo'lib, hozir olib keldim. Juda yaxshi. Demak, o'rtalar, mana kamera bo'yicha aytmoqchingiz, marhamat. Yo'q, kamera juda professional. Buni hozirgi anaqa talablarga javob beradigan, ayniqsa bu kamera kinematografiyani rivojlantirishga ancha hissa qo'shadigan kameralardan biri. Qanchadan beri ishlatyapsizlar buni? Ha, bu Ancidan ishlatamiz, sinovdan o'tgan kamera. Katta rahmat. Do'stlar, o'zi kino bilan teatrni o'rtasida eng asosiy farqlardan biri shundan iboratki, teatrda kinodagi крупный план yo'q. Hozirda крупный план manga ko'rsatiladi, mana shuni kamera menga qaratiladi. Ushbu, demak, крупный план qandoq tarzda o'tishini birgalikda hozir ko'ramiz. Marhamat. Televizor hozirgi, marhamat. Doniyor chaqirib. Doniyor. Jinoyat sodir bo'lishidan 15 daqiqa oldin xodimni bo'shatib yuboramiz. Bu masalani ham 100 marotaba tushuntirganman kasbdoshlarga.
banketlerga me'yorda ko'p odam kelgan paytda men ishchilarim ulgurmay qolishim. Shuning uchun zaxirada bir guruh ishchilar turadi. Biz ularga aytamiz. Va bu ichida bizning asar xizmatimizda yo'q. Ammo ro'y aytadigan bo'lsak, bu arzon ichida bizning asar xizmatimizda. Mana nihoyat AQShdan Соединенные Штаты, да? Это Бияке Махкямов. Bizim filmimizde ham ishtirok etdilar. Assalomu alaykum. Inson ta'tiliga kelganlar, lekin shunda ham biz ishlatyapmiz. Ijodiy ta'tilga. Shunaqa ko'proq gap tursang, shunaqa ko'p xal ishlatirasiz. Xudo xolasa. Aynan shunaqa yaxshi loyihalar bo'lsa, nur ustiga alonur. Shoirlarni professional bo'lmagan rejissyorlar bo'lsa, albatta u loyihalarga bormaymiz, lekin professional, xuddi Rustam Meliyev dey, professional ijodkorlarni loyihasiga albatta biz boramiz. Rahmat. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat dislike bilan adashmagan holda. Aynan shunday. Chunki mana shu video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Misr Otabek intervyu, ya'ni u yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni ko'rishingiz mumkin, senzurasiz va Misr Otabek Times. U yerda ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va bizning asosiy Misr Otabek TV kanali. Unga obuna bo'lish hozircha bepul. Buning uchun ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. Shuna yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shunaqa bosib qo'ysangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Misr Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima bildirdim? Misr Otabek TV kanalida va Ofitser 55 kinosida ko'rishganda. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Salomat bo'linglar. Yes, ciao.